Assalomu alaykum, qadrli obunachilar. Bugun sizlarga suv isish qozonlari haqida qisqacha ma'lumot berib o'tmoqchiman. Albatta, bu ma'lumotlar o'z tajribamizdan kelib chiqqan holda, betaraf, shaffof holda aytamiz. Qani, ketdik. To'rtinchi o'ringa Zifle suv isish qozonlari. Klassik вид, an'anaviy uslub, bozorda o'z o'rniga ega. Uchinchi o'rinda Termex. Termex ishlatganlar biladi. Просто tank. Ikkinchi o'ringa bizlar Shivakiga berdik. Ya'ni yapon uslubi, yapon sifati. O'zinglar ham baho beringlar. Birinchi o'ringa, albatta, bizlar o'zimizni milliy brend, milliy mahsulot Royalga berdik. O'lmas yetmas, ishlatganlar biladi buni. Qadrli obunachilar, bizlarni ko'rishni davom eting. Bundanda qiziqarli va foydali ma'lumotlarni berib borishda davom etamiz. Sog' bo'linglar.